Assalomu alaykum hammaga. Tinchmisizlar, omonmisizlar, joninglar sog'mi? Bugun 23 iyun 2026. Xudo xohlasa, mana 7 soatdan keyin futbolimiz boshlanadi. Bugun kunduzgi ishdamiz. Xudo xohlasa, mana 8da smena topshirsak, uyga borib futbol ko'ramiz, 10da boshlanadi. Xudo xohlasa, bolalar, Masharipov zo'r motivatsiya berdi hamma bolalarga. Butun O'zbekiston duoda, umraga borganlar duoda, biza duoda, O'zbekiston havo yo'llari duoda. Xudo xohlasa, Portugaliya nima bo'pti? Portugaliya, Xudo xohlasa, yutishimiz kerak, yutamiz ham. Bolalar, olg'a! Mana biza havo yo'llaridan постоянный mana "Go O'zbekiston", "Olg'a O'zbekiston" shiori ostida mana havo yo'llari uchyotibdi. Sizlarga 787 samolyot tayinladi, oq bo'rilar degan, hammasi sizlar uchun. Bugun joninglarni berasizlar. Xudo xohlasa, joninglarni berib bir o'ynasanglar, bugun ochko olishimiz shart, ochko olishimiz kerak. Xudo xohlasa, sizlar uchun болеть qilyapmiz. Shomurodov, Fayzullayev, Husanov, Masharipov, Yusupov, oho, nechta bolalar bor. Hammanglar, Xudo xohlasa, kuch berib o'ynanglar. Mani eshitayotgan bo'lsanglar, joninglarni beringlar. Mana havo yo'llaridan nomidan, Xudo xohlasa, butun O'zbekiston havo yo'llaridan joninglarni berib o'ynashinglarni xohlaymiz. Bugun shunaqa bir ajoyib o'yin ko'rsatinglar, dunyoga mashhur bo'lib ketasizlar, bolalar, dunyoga mashhur. Mani eshityapsizlarmi, bolalar? Olg'a, bolalar, tarqatinglar buni, yetkazinglar bolalarga, bolalarga yetkazinglar so'zlarimni. Duodamiz, duoda, ertadan kechgacha duodamiz. Go O'zbekiston, olg'a O'zbekiston!